Hurmatli sigir ishqozlari, paqir teshar sigirlarimiz keldi. Olasiz. Qani buni bitta bolasi. Bu o'zining yakka bolasi bilan. O'zining radnoy bolasi mana shu. Radnoy bolasi mana shu nov bo'lsagan, ikkinchi tug'ish, narxi 32 million so'm kam bor deyapti. Bular qo'shilgan mana. Bu ham priz. Mana 3 ta bolasi bilan oladiganlar bo'lsa, qancha o'sha 3 ta bola, mana o'zining 4 ta bola bilan? Bo'lish aytdim 36 million aka dastavkasi ichida. Mana qo'shib berilgan surprizi. Xullas, mana shu 3 talasi qo'shilgan bu sigirimizga. Xolasiz, mono sigirga qo'shasiz, xolasiz unga mana bitta 5 ta 6 ta sigirni qo'shib olishingiz mumkin. Lekin mana shu sigir bilan qo'shib oladigan bo'lsangiz, o'zining bolasi bilan va bu bitta bitta novozcha, 2 ta xunajincha. O'shanda qo'shib olsangiz, 2 ta novoz, 2 ta xunajin bilan 36 million so'mga dastavka qilib berishar ekan. 36 million so'mga. Bonuschi? Bonusi 17 ta 16 15 ta sutga beraylik bolasini ovoz. 15 ta sutga bolasini ovoz nechinchi tug'ish? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi narxi? Narxi 21 milloncha kam bor. 21 million kam bor. Shvetimiz. Shvet qaymaligimi? Qaymaligi. Qaymaligini aka 18 milloncha kam. Nechinchi tug'ish? 3-chi tug'ish. 18 million so'm ozgina kam bor ekan. Rossiyskiy. Rossiyskiy birodarimiz bolasi novozcha. Nechta sutga? 20 milloncha kam bor. 14 15 ta sutga javob. 14 15 ta sutga 20 million so'm ozgina kam bor ekan. Egizagimiz. Bu qo'shma emas ekan, bu o'zi tuqqan ekan. Egizchil sementalimiz nechinchi bolalari? İkinci bollar. Narxı? Narxı 33 milyon. 33 milyon kem var eken. Angüsümüz için? 23 milyon kem. Angüsü işe bulmayla angüsümüz. Burası tokal variantı özümüzde sigillerden. Bolası Hunacın. Üçüncü bolası ha? Üçüncü bolası. 23 milyon kem var. Bu otumuz. Lakabı ot. Karabayır eken bu. Bolası Hunacın ha? Bolası Hunacın. Bir süt geldi. Bir süt geldi. Yeni zor koyuyor. 25 litre süt geldi. Narxı? 32 milyon so'm kam bor ekan. Nomorlarni aytib o'tamiz. 91lik, 125, 40, 40, 91lik, 664, 20, 20. Telefon qilib olasizlar. Paqir teshar sigirlarimiz kelgan. Ozgina cho'ntakdan teshib turadi.